Kim nima desa desin, lekin yaqin o'tmishdagi o'zbek kinosini gullagan davri bo'ldi. Yo do'stlar, men nostalgiyaga berilmoqchi emasman. Bu kinolarim menga yorqin xotiralar taqdim etdi va eng asosiysi qadrli tomoshabinni, ya'ni sizni hurmatingizni qozonishga sabab bo'ldi. 20 yil oldin biz bir-birimiz bilan tanishdik va o'sha kinolar sabab haligacha birgamiz. Meni yangi filmlarda ko'rishni istashingizni bilib xursandman va saviyali filmlardan taklif tushsa, suratga tushishga tayyorman. Ammo imkoniyat qachon kelib qolar ekan deb qorin qashlab o'tirishim menimcha noto'g'ri. Hozircha filmlarda aytib ulgura olmagan fikrlarimni YouTube va Instagramda ifodalab, siz uchun qo'ldan kelgancha foydali kontent tayyorlashga harakat qilaman. Bugun bizni qo'limizda avval xayolimizga ham kelmagan vositalar bor. Mening avlodim o'zgarishlardan o'tgan insonlar. Kimdir buni tushunib, oldinga qarab harakat qilmoqda. O'z orzularini va g'oyalarini zamonaviy texnologiyalar orqali ro'yobga chiqarmoqda. Kimdir hali ham o'ylanmoqda. Kimdir esa o'z mahoratlarini to'liq ishlatmayapti. Vaqt o'tyapti va biz o'zimizni ifodalashni yangi yo'llarini o'rganishimiz kerak. Shu vaqtgacha men bilan doimo birga bo'ldingiz va umid qilamanki, bundan keyin ham meni qo'llab-quvvatlaysiz. Zamonaviychasiga aytganda, like bosing, izohlar yozing va bu videoni boshqalarga ham ulashing. Katta va kichkina ekranlarda ko'rishguncha.